Assalomu alaykum, Fazuldish uz kanali obunachilari. Mana bugun 2025 yil 25 mart kunida penobloklarimizni videosini olib boramiz. Bugun quyilgan yomg'ir bo'ldi, judayam yerimiz loy. Xudo xohlasa, ertaga ish boshlanadi. Manzilimiz Bulung'ur tumani, Fazyo'ldosh совхоз центр, Turkiston to'yg'ini yonida. Akmal. Telefon nomerimiz 94 180 89 70. Mana penobloklarimiz yomg'irda turdi. Mana qurib qolgan o'zi. Hech yerga hech narsa qilgan yo'q. Jinam urgani yo'q. Mana juda ham mustahkam. Penobloklarimiz mana zakazga chiqyapti. Yana zakaz berishlaringiz mumkin. Доставка miz bilan доставка qilamiz. Penobloklarni aytilgan yergacha доставка qilamiz. Samarqand bo'ylab доставка miz bor. 15 ming so'm narxi. Доставка si ichida. Samarqand bo'ylab. Ha, joyidan o'zim olib ketaman deganlarga 14 ming so'm narxi. Ha, ye. Mana penobloklarimiz qurib tayyor. Tayyor qilib, ertaga xudo xohlasa ishni boshlaymiz. Qayerdan kelasiz? Toshkentdan. Toshkentdan kelyapman. Mana tushmoqchi, kelinchak tushmoqchi. O. Mollar suvordingizmi? Var turasında. Mana ishlarimiz a'lo darajada ketyapti mana. Penobloklarimiz tayyor. Tumbalarimiz quyilyapti. Лоток larimiz bor, сейсмопояс ga, tumbalar kolonnaga. Mana bu ishlarimiz qurib qoldi. Mana judayam mustahkam. Penobloklarimiz narxi 15 ming so'm, доставка ichida. 14 ming so'm joyidan olib ketsa ortib beramiz. 14 ming so'm joyidan ortib beramiz. Mana Navoiy gipsdan chiqqan gipsoblogimiz. Bu Buxoroni gipsoblogi. Judayam mustahkam. Ploram bor, ploramda xizmat ko'rsatamiz xalq uchun. Xalqimiz uchun ploramam bor, ploramda xizmat ko'rsatamiz. Penobloklarimiz. Manzilimiz Samarqand viloyati Bulung'ur tumani, Fazyo'ldosh центр, Turkiston to'yg'ini yonida. Mana yomg'irda qoldi penobloklarimiz. Hech narsa qilgan emas. Judayam mustahkam, a'lo darajada chiqyapti penobloklarimiz. Narxi 15 ming so'm доставка ichida. 14 ming so'm olib ketgich olib ketgichlarga 14 ming so'm o'zi joyida ortib beramiz. 14 ming so'mdan ortib beramiz. Доставка miz bilan 15 ming so'm. Samarqand bo'ylab доставка qilamiz. Xudo xohlasa penobloklarimizni.